Yodimda visolning eng sirli dami, labimda qolgandi lablarning ta'mi. Bu edi bu sening birinchi ta'mi, bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi. 18 yoshdaman, yillar o'tsa ham, yoshim hatto 90 yuzdan oshsa ham, aytinglar dunyodan karim o'tsa ham, u olis 18 yoshida edi. U olis 18 yoshida edi. Aytinglar dunyodan karim o'tsa ham, u olis 18.